Temur bobomiz shoh qirol bo'lgan bo'lsalar ham kambag'al bilan qo'rqoqqa tegmagan ekan. Shuning uchun Alloh u bobomizni martabalarini ulug' qilgan ekan. Hozirgi murojaatim shu Shukrullo domlaga murojaat qilmoqchiman. Sen o'zing o'sha burchakda bir portlab o'lib ketsang, ahmoqliging tufayli mayli edi, battar bo'l. O'zingni ahmoqliging o'zingni boshingni yeydi. Damasingni olib ketasan, kimnidir o'g'lini, qizini, onasini, dadasini, xotinini. Yana yoniga bolacha qo'yib olganman deydi. Kilometringni ko'paytirmay o'l, sandaqa ahmoqlar. Bolacha ham qo'yib oladi yana bekitib. Bu nimasi bu? Bunga kim qaraydi? Bu din emasmi bu? Din faqat nima chashni qirdirib do'ppi kiyib yurish ekanmi din? Din faqat tasbih o'girib yurish ekanmi din? Bunga kim oldini oladi? Bunga kim qaraydi buni? Qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir shunga tegishli xodimlar umuman tekshirmasdan qog'oz qilib beradi, metali tekshirilgan. Hammani topgan puling harom bo'ladi. Do'zaxga do'mbira bo'lasan shunaqada. Yo o'zi yo bolasi o'sha ishda ishlayotganlar bo'lsa ogohlantirib qo'ying, vijdonsiz ishlamasin. Mashinani texnik ko'rikdan o'tkazmasdan turib o'tdi deb dokument qilib berish. Qana vijdonsiz? Sanlar xalqning dushmanisan sanlar. Butun prezidentdan tortib hamma organ xodimlari yo'l harakat qoidasida har xil halokatlar bo'lmasin deb jon kuydirib yotgan bo'lsa-yu, ba'da bu tekshirmasdan qo'l qo'yib bersa, sandaqa haromxo'rlar. Kim tarbiya qildi sandaqalarni? O'qitmasdan prava beradigan ahmoqlar. Sani jiyaningmi, qudingni o'g'limi, bizga nima qizig'i bor? O'qitib qo'y pravani to'lig'icha. To'liq imtihon topshirsin, o'talsa keyin pravani bergin. Bu prava degani hayot degani. Bekorga aytmayapmiz. Yo'l qoidasini bilmagan odam rulga o'tirishi harom. Yo o'zingni yo kimnidir o'ldirasan ahmoq. Uni tezligini ko'rsangiz hayron qolasiz. O'zi professiya hech nima yo'q, nol o'zi. Gazni bossa, itam bossa ketaveradi u mashina tez. Yana tushib bir narsa desangiz keriladi. Ahmoqlar. Odam bunaqangi bo'lmaydi, vijdonsiz bo'lmaydi odam, musulmon odam. Temur bobomiz shoh qirol bo'lgan bo'lsalar ham kambag'al bilan qo'rqoqqa tegmagan ekan. Shuning uchun Alloh u bobomizni martabalarini ulug' qilgan ekan. Hozirgi murojaatim shu Shukrullo domlaga murojaat qilmoqchiman. Damaschilarda ahmoq ahmoq deysiz. Bu damaschilar to'g'ri yo'lda tez yuradi, qoidalarni buzib qo'yishi mumkin. Ularni ahmoq deyish kerak shuning uchun. Siz ularni ahmoq deyapsiz. Ular bir kunlik topgan puli o'zidan ro'zg'ordan ortmaydi. Ular ishlash kerak. Shuning uchun siz bilan olishgani ularning vaqti yo'q. Siz u tepada lavozimda o'tirganlarni, xalq pulini yeyotganlarni, korrupsionerlarni siz gapira olasizmi? Sen yurt pulini yeyapsan, korrupsiya qilyapsan, 6 yil, 7 yil o'qiding diplom uchun. Ahmoq deya olasizmi? Deyolmaysiz. Ular sizni bir kunda kovishingiz to'g'rilab qo'yishadi. Ularning qo'lidan keladi. Ular siz bilan olishadi. Nimaiki ularning vaqti bor. Bu damaschilarning vaqti yo'q. Ular ishlash kerak. U damas minarkan deb naqli kamsitib tashamang bo'ladi. Bitta ish qiyin. Tashiyam odamni, tashiyam, ichiyam bir xil bo'lish qiyin ekan. Siz shu bizga ichingizni ham, tashingizni ham bir xil qiling. Men endi tayoqni yetim yerkanu, faloni hokimlar yerkanda. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Biz ergashayotgan odamlar bunaqa bo'lmasligi kerak. Shu videoni adminga qilib, imonni shu Shukrullo domlaning lichkalariga tashab qo'yinglar. To'g'ri yo noto'g'ri gapirgan bo'lsam, javoblaring komment